Qayerqa bormoqchi edik o'zi? Tezroq borib kelaylik. Man ham bilmayman qayerga boramiz. O'zicha o'zim ham borgim kelmayapti. Darslarim juda ham ko'p. Oyijon qo'ymaganlar uchun boryapman. Ey, og'aynim, sandan bitta narsa so'rayman degandimu, nuqul esimdan chiqib qoladi. Sani haligi yigiting bormi? Tushunmadim, qanaqa yigit? Ey, nimaga jinnini yoqasan? Hali u sevgan yigiting bormi deb so'rayapman. Mani hech qanaqa sevganim yo'q. Yolg'on gapirishga ham qoyillatar ekansan. Ofarin, Oskar mukofoti senga berish kerak. Man yolg'on gapirayotganim yo'q. Birinchidan, man ota-onamni yuzini yerga qaratib, ko'chadagi bo'lar bo'lmas bolalar bilan sevishib yurmayman. Ikkinchidan, man o'zbek qiziman. Bizani o'zbek qizlarda ibo, hayo birinchi o'rinda turadi. A endi sizni chet ellik qizlaringizga o'xshab turmushga chiqmasdan begona yigitlar bilan vaqtimni behuda o'tkazmayman. A uchinchidan bo'lsa, man uchun sevgi bu oila.